Dasturxoningiz ko'rki bo'ladigan, ko'rinishi ham, mazasi ham juda ham zo'r chiqadigan mazali salat tayyorlaymiz. Salatim uchun kerakli mahsulotlarni Korzinka.go ilovasidan buyurtma qilib oldim. Endilikda Korzinka.go Chirchiq shahriga yo'lga qo'yilgan munosabati bilan 50 mingdan oshgan xarid uyingizgacha bepul yetkazib beriladi. Korzinka.go'da doim zo'r aksiya va chegirmalar ulgurib qoling. Salatimiz uchun dumaloq lavash kerak bo'ladi. O'rtasidan kesib, lavash xamirini voronka shaklida o'rab, ochilib ketmasligi uchun zubachistga qadab qo'yamiz. Ustiga tuxum sarig'iga ozgina sut qo'shib surtamiz. Oq kunjut yoki qora sedani sepib, qizib turgan duxovkamizga 15 daqiqaga yuvoramiz. Lavash xamirlarimiz pishib chiqquncha ichiga salatli nachinkamizni tayyorlab olamiz. Qaynatib to'g'rab olingan tovuq filesi, 2 dona tuxum, konservalangan jo'xori, konservalangan ananas bo'laklari, qirg'ichdan chiqarilgan pishloq va ozgina tuz sepib, mayonez solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan lavash xamirlarimizni sovutib, zupachiskalardan sovigan holatda osongina xalos qilamiz. Ichini to'ldirib salatimizdan solamiz. Bu arada yong'oqlarimizni chopperda mayin qilib maydalab olib, salatimiz ustiga bezak beramiz. Qarabsizki, bayramona dasturxoningiz ko'rki bo'ladigan salatimiz tayyor bo'ldi. Oling siz ham yeb ko'ring.